aldı. O'zbekiston Respublikası Vazirlar Mahkamasi huzuridagi İslom sivilizatsiyasi xalqaro markazining mas'ul xodimi Abror muhtaramga so'z berdi. Ular sizga qisqacha hozirgi oqimlar va ularga bo'lgan munosabat din nuqtai nazaridan bu masalaga qanday qaraladi, shu to'g'risida axborot bersa, ilm domlamizni eshitamiz. 5 minut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu ala Rasulillah ve ala alihi ve ashabihi ve man wala. Amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Xo'p, bugungi sizlar bilan bo'layotgan suhbatlarimizni Alloh subhanahu va taolo foydali qilsin. Haq subhanahu va taolo o'zining risolatini qaysi yo'l bilan bo'lishidan qat'i nazar yetkazishlikni va'da bergan. Yer yuzida kelib yashab, dunyodan o'tib ketgan har bir inson qiyomat kuni hisobga tortiladi. Bunga iymonimiz bor. O'sha hisob avvalo risolatni yetkazgandan keyin bo'ladi. Risolat yetmagan odamlarga hisob kitob qilinmaydi. Masalan, ahli fitrat desa, ahli fitratdan nimaga sen namoz o'qimagansan deb so'ralmaydi. Chunki unga fitrat risolat yetib kelmagan, lekin risolat yetib borishligini Alloh subhanahu va taolo va'da bergan. Qur'oni Karimda aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Biz bir qavmni hargiz azoblovchi emasmiz, hatto risolatni, rasulni jo'natmaguncha deydi. Rasulni lug'atda ma'nosi elchi degani. Umumiy ma'noda payg'ambarlar albatta keladi va ular haq bilan botinning nima ekanligini tushuntiradi va Alloh subhanahu va taolo sizni bizlarga haq bilan botil yo'lni ko'rsatadi, tanlov ixtiyori bizda qoladi. Qalbimiz mana shu haq bilan botilni o'rtasida imtihonga uchraydi. Ana shu imtihondan haqni tanlagan odamlarga dunyoda qanday holatda bo'lishdan qat'i nazar qiyomat kuni Alloh subhanahu va taolo ularga ajr beradi. Lekin botilni tanlaganlarga ham botil aqida bo'lsin, tushuncha bo'lsin, maslak bo'lsin yaratib beraveradi. Nimaga? Alloh adolatli zot. Majburlamaydi hech kimni. Hidoyat masalasi majburiy emas. Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda la ikroha fid din, dinga majburlash yo'q deydi. Boshqa bir oyatda faman kana fal yu'min va man kana fal yakfur deydi. Xohlagan iymon keltirsin, xohlagan kofir bo'lsin deydi. Oyatni davomida boshqa bir oyatda qattabayyana rushtu minal g'oyi deydi. To'g'ri yo'l bilan qing'ir yo'l, noto'g'ri yo'l aniq bo'ldi deydi. Lekin so'rov hisob kitob bor. Nimaga bu suhbatni bu mavzudan boshlayapman? Suhbatning bu mavzudan boshlashga sabab o'zi odatda hammamiz bilamiz, mavzu ko'proq bizni musulmon millatni ichidan qandaydir islom shariati dini mana shu deb talqin qilgan bir jamoalar paydo bo'ldi. Bu jamoalarni ya'ni ildizi yo'q. Qadimga, ya'ni salaf davriga yetib bora olmaydigan, yarim yo'lda ekilgan ajriqqa o'xshaydi. Masalan deylik, Hizbut Tahrir jamoasi 1953-yilda asos solingan. Asos bir asr bo'lgani yo'q, 70 yil bo'lib bo'lgani yo'q. Siyosiylashgan, siyosat asosiga qurilgan tushunchalar bilan nomini din deb nomlangan toifa. Bu meni ma'zur ko'rasizlar, bu yerda o'tirgan birodar, do'st, aka-uka, opa-singillarimizdan men uzr so'rab aytaman, shaxsga yo'naltirilmagan. Yuqoridagi Alloh subhanahu va taolo bir rasulni, elchini jo'natmasdan turib azoblamayman degan gapi aynan islom da'vosida yurgan ahli bid'atlarga ham tegishli. Hizbut Tahrir jamoasini da'vo qilayotgan odamlar buni din deb da'vo qilyapti. Din bu deyapti. Shaxsiy fikr bo'lib qolganda edi aytardik unga, shaxsiy fikringiz muborak bo'lsin, cho'ntagingizga sop qo'ying, bemalol yuravering derdik. Lekin ular nima qilyapti? Yo'q deyapti. Sen ham shu fikrga kirishing kerak deyapti. Hatto Oli Imron surasi 104-oyat Hizbut Tahrir a'zosi bo'lishga vojib oyat deyapti.
1954 yilgacha yashagan hamma odam bu oyatga amal qilmagan bo'lib qolyapti. Va biz doim suhbatda, shaxsan meni bilganlar, taniganlar ko'rgan, jonli muloqotda, hech qanaqangi senzurasiz, ochiq oydin. Agar sizni shaxsiy fikringiz din bo'ladigan bo'lsa, keling dinda o'rtamizda mezon Qur'oni Karim bo'lsin. Keling o'rtamizda mezon hadisi sharif bo'lsin. Keling o'rtamizda hakam hadisi sharif Qur'oni oyatlarini tushuntirib bergan salafni fahmi bo'lsin. Ilm bo'lsin. Agar siz shuni Hizb ut-Tahrir jamoasining haq yo'l ekanligini ilmiy asosda isbotlab bersangiz, birinchi o'rinda men Hizb ut-Tahrirga a'zo bo'laman. Bundan ortiq da'vo bo'ladimi? Shu kungacha hali chiqqanini ko'rmadik. Nimaga chiqmaydi? Nima uchun? Chunki ularda ilmiy saviya asosiga qurilgan tariqat yo'l emas bu. Bu boshqalarga o'zining shaxsiy tushunchasini ijaraga berib olganlarning yo'li. Bu nima degani biroz qo'porroq, lekin o'zida shaxsiy mahkama yo'q. U boshqa odamlarning bunga aytgan gapiga havolanib juda katta yo'lni topib oldik degan holat. Ha, Qur'oni Karim, hadisi sharif, salaf ummatning fahmi, ulamolarning tushuntirgan tushunchalari maydonda turar ekan, ahli ilmlar bu narsalarni xalqqa yetkazar ekan, ahli bid'atlar hech qachon maydonda tura olmaydi. Qur'oni Karim buni ajoyib tarzda ifodalagan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul ja'al haqqu va zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Ayting Muhammad alayhissalom, haq keldi. Botil yo'q bo'ldi. Albatta botilning tabiati yo'q bo'luvchidir. Botil hech qachon maydonda sobit tura olmaydi. Endi mana shu oyatda yana bitta bizga mas'uliyat yuklaydigan narsa bor. U nima? Haqni keltirish. Qachon haq atrofida senzura, haqni gapirishlikka to'siq, haqni yetkazishlikka har xil to'siqlar qo'yilsa, botil avj ola boshlaydi. Botilni eritish, yo'qotishlikni birinchi sharti haqni keltirish. Bugun bu suhbatimiz butun boshli hukumat doirasida siyosat darajasiga ko'tarib, bu masalalarni, bu mavzularni haqni yetkazish ma'nosida hech qanday senzurasiz, islom ta'limotida qanday bo'lsa, shunday xalq bilan gaplashish kerakligiga bo'lgan tashviqot juda katta ne'mat, birodarlar. Yoshi ulug' otaxonlarimiz o'tiribdi, yoshi biz tengilar bor. Bu bo'lmagan tarixda. Tarixda islomni to'g'ri ta'limotlarini ham yetkazish bir qancha to'siqlarga uchragan. Mana shu sabab bo'lib ahli bid'atlarga imkon tug'ilgan. Har xil siyosiy o'yinlarga dinni ya'ni o'yinchoq qilib, qo'g'irchoq qilib o'ynashgan. Alloh taolo albatta yana aytdik yuqoridagi oyat shu dalil haqni yetkazadi. O'sha "Va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula" oyatini birinchi ma'nosi payg'ambar, payg'ambarlar yuboradi. Lekin boshqa ma'nolari ham bor. O'sha boshqa ma'nolaridan bittasi Imom Maturidiy Ta'vilot ahli sunnada rasul kalimasini sog'lom aql degan. Sizni sog'lom o'zingiz tushunadigan tilda aqlingiz qanoat qiladigan haqni yetkazadigan zotlarni Alloh taolo chiqaradi. Sizda savol qolmaydi. Faqat nima qolishi mumkin? Masalan, ahli bid'atlarda nima qolishi mumkin? U bid'atdan qaytmaslik uchun shaxsiy g'urur, kibr va jaholat qolishi mumkin xolos. G'ururdan voz kechsa, kibrdan voz kechsa, shaxsiy jaholatiga nuqta qo'yib, ilm ahliga ergashsa, u o'sha Hizb ut-Tahrirda bardavom qolishligi mumkin emas. Men yetkazdim, qiyomat kuni guvohlashamiz. Doim bu narsa payg'ambar alayhissalotu vasallamning sunnatlari bo'lgan. Hajjatul vadoda haqni yetkazib, Allohim fashhad deganlar. Men yetkazdim, Allohim o'zing guvoh bo'l deganlar. Shuning uchun aqlimiz ko'taradigan tarzda bizga endi bahona olib qochadigan narsa qolmagandan keyin men shaxsiy fikrimda haq deb bilaman, boshqaga targ'ib qilmayman degan gapni gapiradiganlar, birodarlar, qiyomatdagi hisob kitobni eslab qo'yishimiz kerak.
Hakkı erişiş gerek. Geçe bir kişi bilen yapılaşı yapız. Aytsak kabul kime yaptı. Doğru yapılaşı yapız. Mesela hiç kaçan ben beyhürmetliğini yaman koraman. Yakşı yapılaşı yapmış. Bizge beyhürmetlik yaptı. Ben ayet yapmayın. Bir dalilini keltirsem endi siz yakşı bilesiz malumatlarını deyipti. Ben ayet yapmayın ki hop beni yakşı bilişliğimi tan olasın mı? Ha tan olamam deyipti. Tan olsayız bu şey bilgenlersem ben ayet yapmayın sizge. Ergeşin Kur'an'a ergeşesin mi? Fes'alu ahle zikri in kuntum la ta'lamun. Bilmesenler ahle zikirden sorayınlar degen. Başka bir ayette la takfu ma leysa leke bihi ilim degen. İlmin bu megen narsaga ergeşme degen. Ve elhamdülillahi rabbil alemin neticeler yakşı. Cüde katta neticeler var. Ve milletimizin içi de bu hadisege adaşıp kırıp koygen. Dekin tavba kigen ve şeyman kigen, vakıya hadiseler o oylegen çelik çıkmagen bir kança biraderler. Ötken hayatları uçun acır aradılar. Ayet-i kerimede Allah Teala yubaddilullahu seyyiatihim hasenat degen. Bu tavba kigenler. Tavba kılsa hakikatini kurdu. İlmi sahiyeti yetkeni yok. Yolunu haklıgını ispatlaştık ki. Hayatı hem başkalardan ence arkada kap gitti. Şu yolun arkasından. Hilafat kuramen dedi. Bir üyünü kuralma yaptı. Misal için. Bu bir kişiye tane manası mı? Hayattaki real vakiyene eti yapma. Ne için? Dava notoru bu geldiği için. Tellengen yol notoru bu geldiği için Allah Teala onu hemen erseden arkada kaldırıp koydu. Bunu bilgen adam tavba kıganın için yamallıklarını acet kıverdim dedi. Bu imkaniyetini, bu samimiyetini doğru kabul kılamız. Bilen bu kuruşup duruşumuz tasadıfmaz. Allah'ını tavva şu gaplar yapırılış gereken, bunu kimlerden eşitiş gereken kabul kılgallarına elhamdülillahi rabbil alemin. Ve bu yolda yani bardavam Allah'ın dinine hizmet kılıp barışımızı Allah Teala nasip. Sözlerimiz bizim hazır kılırdılar. Bizge söz nabati verip yapırtırganlar için Allah'a da bularga hem teşekkür. Ve indi birgelikte bu meselelerini halkılışlıkla hareket kılsak.